Assalomu alaykum. YouTube kanalim kuzatuvchilari. Mana hozir hozirgina zakazim kirib keldi. Hozir birgalikda ochamiz. Mana korobkani ochib oldik. Unchalik ham ko'p mahsulot o'rganim yo'q. Qarang, bu yerda La Poche seriyasidan bachkovoy krem. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu parfum krem hisoblanadi, ya'ni tanangizda hidi qoladi. 250 ml, mana ko'rib turganingizdek kattagina. Buni ishlatganlar biladi. Bu universalni krem deb atayman buni. Qo'l, oyoq, badanga to'g'ri keladi. Bu esa mana davolovchi plus belgisi turibdi-ku. Plus belgisi aynan bu davolovchi oyoq kremi hisoblanadi. Tovon yorilishidan, qavarib ketishidan, har xil nojo'ya nimalardan ham himoya qilib beradi, ham namlab beradi, davolab beradi. Va Love Nature seriyasidan ikkitasi birda shampun. Bu hamma sochga mos keladi. Avokado hidi keladi, mana ko'rib turganingizdek. Va albatta mana bu yerda bizning Oriflame'dagi eng birinchi mahsulot balzamchamiz. Qarang, zakazlarimiz mana shunaqa nakladnoy qog'ozlarda keladi. Siz masalan bozordan xarid qilsangiz, o'sha bozordagilar mana bunaqa nakladnoy qog'ozlar bilan olib kelmaydi-da. Ular birga bir ishlab podelka narsani sotadi-ku. Lekin ko'rinishi, hidlari o'xshab ketgani bilan Oriflame'ni tabiiy mahsulotiga umuman teng kelmaydi. O'sha Oriflame'dagi original mahsulotni natijasini bermaydi-da. Mana qarang, nakladnoy qog'ozda bizning zakazlarimizni raqamlari, zakazlarimizni raqamlari, lichniy kabinetlarimiz nomeri, mana shtrix kodlar bilan ko'ryapsizmi? Cena, summa, vest kod deb yozgan. Bu yerda obshi itogo qilgan mana. Mana shunaqa uygacha dastavka qilib beradi. Mana bu esa bizning oxirgi, mana shu yildagi eng oxirgi katalogimiz, ya'ni 18-chi katalogimiz. Bilasiz, katalog 18 marotaba almashinadi. Bir yilda demak, bir yilda 18 marotaba katalogimiz almashinadi va biz 18 marotaba oylik olamiz har 21 kunda. Mana bu katalogimiz, demak, 18 dekabrdan boshlanib 6 yanvargacha, 2024 yil 6 yanvargacha davom etadi. Juda ham chiroyli katalog. Inshaalloh sizlarga video qilib yuboraman. Va albatta bu safargi katalog prezentatsiyamiz aynan mana shu katalog bilan chiroyli qilib va albatta to'liq holda bo'ladi inshaalloh. Qarang, Lucia atirimizning yangicha hidlisi chiqibdi. Juda ham zo'r bayram oldi. Super, har yangi yil oldi. Mana shunaqa atirlar, novinka atirlar chiqadi. O'tgan yili Eclat Blank degan atir chiqqandi, agar eslasangiz, zolotisti qopqoqli. Bu safar esa Lucia'ning yangichasi chiqibdi. Va mana yangi yil uchun ziraklar bemalol tanlab olishlaringiz mumkin. Yana men chiroyli qilib sizlarga video qilib yuboraman inshaalloh.